Assalomu alaykum hurmatli tadbirkorlar. Bugungi uchrashuvimiz Agrobankning Samarqand filialining bank binosida bo'lib o'tmoqda. Ya'ni Agrobankda bugungi kunga qadar tadbirkorlar bilan uchrashib, ya'ni tadbirkorlarga o'zimizning imtiyozli kreditlarimizni taklif qilib, uning natijasida bo'sh ish o'rinlarini yaratish topshirig'i berilgan. Shunga binoan bugungi kunda bizning bankimizda o'zi band qilgan fuqarolarga 50 milliongacha mahalla loyihasi bo'yicha 5 yil muddatga, bundan tashqari yana biznesga birinchi qadam, ya'ni 12 milliongacha, bu ham 4 yil muddatga berilyapti, 2 yil imtiyoz davri bilan. Bundan tashqari yuridik shaxslarimiz bo'lsa 312-qaror bo'yicha, ya'ni 100 milliongacha garov ta'minotisiz, 100 milliondan oshgan qismiga, ya'ni 300 milliongacha bo'lsa garov ta'minoti bilan, ya'ni bunda bizning tumanimiz ikkinchi toifaga kirganligi sababli 22% dan bo'ladi. Bunda ham agar ayol kishi rahbar bo'lsa ya ustavidagi ulushi 50% ni tashkil qilsa, unda 20% dan kredit mablag'lari ajratiladi.